salom muxlislar ushbu video eronning eng go'zal 10 ta aktrisasi haqida gollivud yulduzlarini tanimagan inson bo'lmasa kerak sababi ular haqida har bir xabar shov shuvga aylanadi ammo sharq yulduzlari haqida ma'lumotlar ancha kam qadimiy eronning kinematografiya sohasida ijod qilayotgan talaygina go'zal va mahoratli aktrisalari bor birinchi Mahlak Hajaberi. maxlakha jabiri chiroyini ro'mol ortiga yashirishni xohlamagan aktrisa yulduz bir necha yillar o'z yurtida model bo'lib ishladi kaliforniya agentligiga ishga taklif etilganidan so'ng u aqshda yashashga qaror qildi hozirda aktrisaning suratlari ko'plab jurnallarni bezatib turibdi ammo go'zal aktrisa chiroyi ustida birozgina jarrohlik amaliyotini o'tkazgan u burni ustida ishlagan unga ixcham ko'rinish bergan ishlov berilgan ko'zlar hamda kattalashtirilgan lablar ammo shunisi aniqki hech qanday jarrohlik yo'li bilan bunday ko'z rangiga erishish mumkin emas bu albatta nasl bilan bog'liq ikkinchi elahe isari aktrisaning aql aqlbovor qilmas go'zalligidan butun dunyo hayratga tushdi uning qoshi ko'zi va sochining qora rangi ajoyib uyg'unlikni tashkil qiladi aktrisa o'ttiz yetti yoshda u bolaligidan aktyorlik kasbini orzu qilgan lekin ota onasining taqiqiga qaramay o'z qaroridan qaytmadi uning har bir roli shunchalik samimiyki shunchaki o'ynamaydi balki qahramonlar taqdiri bilan yashayotganday tuyuladi uchinchi nasim fetrat eron nasim fetratning go'zalligi bilan bo'lishishni istamaydi mamlakatning tashqarisida nafaqat filmlarni balki aktrisaning fotosuratlarini ham ko'rish qiyin shuning uchun ham aktrisa haqida ma'lumot topish mushkul masala to'rtinchi nazanin mandi mandi muxlislar yodida maftunkor ko'zlar bilan emas balki jingalak soch va shokolad rang teri bilan qoladi bejirim lablar sehrlovchi ko'zlar va go'zal yanoqlar ehtimol monika Bellucci uni o'ziga raqib deb bilishi mumkin beshinchi sara shaxiy fors shohi fath ali shohning avlodi bo'lmish sara ham eron go'zallarining safini to'ldirmoqda u o'zining modellik karyerasini tashkil etdi va biror marta bo'lsa ham televizor ekranida ko'rinmadi unga qarab o'tgan asrning saksoninchi yillarida tug'ilganiga ishonish qiyin chunki unga yigirma besh yoshdan oshig'ini berib bo'lmaydi ayniqsa uning jarrohlik yoki kosmetologlar bilan bu darajaga erishmaganligi hayratlanarli qanday qilib degan savolga u xotirjamgina bu shunchaki nasldan deb javob beradi oltinchi mahiyaz afshar jadid sharqda ayollarning mallarang ko'zlari kamdan kam uchraydigan holat sariq sochlar esa milliontaning bittasida bo'ladi uning tashqi ko'rinishi nasldan naslga o'tgan aktrisa doim boshiga sharf o'rashni yoki bosh kiyim kiyishni yaxshi ko'radi yettinchi linda kiyani ushbu aktrisa ham xuddi mahyaz kabi sochlarini ro'mol ortiga yashirishni yaxshi ko'radi shuningdek bu uning taniqli aktrisa bo'lishiga to'sqinlik qilmadi uning tasvirida ikkita go'zal xususiyat kamtarlik va tabiiylik mujassam yulduz yorqin bo'yanishni va e'tibor tortar darajada kiyinishni xohlamaydi qiz qoshiga va ko'ziga birozgina urg'u beradi ayrim hollarda lab bo'yog'idan foydalanadi sakkizinchi klaudiya links klaudiyani megan foksning sharqdagi hamkasbi deyishadi yulduz ko'k ko'zlari ayyorona jilvasi qisqasi ajoyib ko'rinishga ega ammo uning qiyofadoshi barcha go'zallikka jarrohlik amaliyoti yordamida erishgan bo'lsa klaudiya bu borada nasliga tashakkur aytadi to'qqizinchi maryam zakariya hind milliy raqslarini ijro etadigan go'zal qizning hindiston bilan hech qanday aloqasi yo'q u asli eronlik uning go'zalligi va iqtidori bir qancha muxlislar ko'nglidan joy olgan aktrisa o'zining go'zalligi bilan faxrlanadi 10 sahar bi sahar hindistonda tug'ilgan bo'lsa-da, unda eronning qoni oqmoqda u juda ko'p vaqt kanadada yashadi dunyo go'zali tanlovida qatnashdi ammo yulduz o'zining kelib chiqishi haqida unutmaydi va o'ziga xos zargarlik buyumlari bilan tashqi qiyofasida sharqona ko'rinishni ta'kidlaydi